Bugün moda degan bir baloga yoshlarimiz ergashganidan yirtiq shimni kiyishlik obro'li insonni holatiga chiqazib qo'ydi. Yirtiq shimni kim kiygan? Yomoqli shimni kim kiygan? Kiyimi yo'q inson kiygan. Ikkinchi kiyimi bo'lmagani uchun titilib ketgan shalvarni kiygan, ko'ylakni kiygan. Bugun qimmat shim yirtiq shim hisoblanadi, bilasizlarmi? Eng qimmat. Uyalmasdan musulmonman degan o'zbek yigitlari shu shimni kiyib faxrlanib yuribdi, tizzasini, sonini ko'rsatdi. U yoqarmish insonlarga, xosatan ayollarga, qizlarga. Bu soch turmaklarini ko'ring. Birontasi bizning millatimizga, dinimizga to'g'ri kelmaydigan yoshlarimiz soni ko'payib boryapti. Men bir misol aytdim. Quloqga zirak taqiyotganlari ham chiqyapti. Yigitlar, nima bo'ldi desa, bu moda deyapti. Qani uyat, qani g'urur, qani mardlik.